bunday xayrli ishlar obod mahallalar kesimida ham davom etyapti obodonlashtirish va qurilish ta'mirlash ishlari ko'lami yanada kengayapti kichik sanoat quvvatlari soni ko'payadi bu qo'shimcha ish o'rinlari yaratish imkonini bermoqda bu aholining barcha qatlamlari manfaatiga mos kelyapti poytaxtimiz tumanlari misolidagi o'rganishlarni davom ettiramiz obod mahalla dasturi doirasida da chilonzor tumanidagi mahallalarda olib borilayotgan bunyodkorlik obodonlashtirish ishlari jarayonida ijtimoiy soha obyektlarida ham qurilish ta'mirlash ishlari jadallashmoqda ikkinchi sektordagi ikkinchi katta chilonzor mavzesida ikki yuz yigirma beshinchi sonli davlat maktabicha ta'lim tashkiloti binosi da bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda qurilgan bo'lib bosh oyoq eskirib bitgan edi dastur doirasida qariyb bir butun o'ndan to'rt milliard so'm ajratilgach bu yerda ham katta hajmdagi bunyodkorlik ishlari boshlanib ketdi ayni paytda bir yuz yigirma o'rinli muassasaning tomi eshik romlari to'liq almashtirilmoqda yo'laklar betonlanib kanalizatsiya tizimi yangilanayotir mana bu bolalar ayvonchalari ham tez orada yangidan bunyod etiladi shu hududdagi ikki yuz o'n beshinchi davlat maktab ta'lim tashkiloti ham qurilganiga oltmish bir yil bo'ldi yillar to'zoni o'z kuchini ko'rsatib bu muassasa binosiyu jihozlari muhandislik kommunikatsiya tizimi umuman bog'chadagi butun infratuzilma og'ir ahvolga kelib qolgan edi bu muammolarni hal qilish uchun dastur doirasida bir milliard olti yuz o'ttiz bir million so'm ajratilgach mazkur muassasada ham qurilish ta'mirlash ishlariga kirishildi jumladan bino tomlari yangilanyapti eshik romlar yangisiga almashtirilmoqda bog'chada guruh va sanitariya gigiyena xonalari tibbiyot xonasi musiqa zali oshxona umumiy ovqatlanish zali o'yin maydonchalari yozgi ayvonchalar barpo etilishi dasturga kiritilgan navbatdagi manzilimiz mahalladagi bir yuz oltmish uchinchi umumta'lim maktabi ikki ming o'n oltinchi yilda joriy ta'mirdan chiqqan bo'lsada sakkiz yuz qirq o'rinli muassasa binosining fasadi sinfxonalari abgor bo'lib qolgan edi bu yil dastur <laughs> doirasida bir <laughs> milliard ikki yuz o'ttiz million so'm ajratilgach bu masalalarni hal qilishga kirishildi yangi o'quv yilida o'quvchilar zamonaviy va shinam sharoitda tahsil ola boshlashadi katta chilonzor mahallasidagi 34 to'rtinchi oilaviy poliklinikada hududdagi 29200 dan ziyod aholiga tibbiy xizmat ko'rsatiladi muassasa binosida ham ayni paytda joriy ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan bu maqsadlar uchun ajratilgan 1 milliard 876 million so'm mablag' evaziga poliklinikada shifokorlarning zamonaviy sharoitda ishlashi uchun katta imkoniyat yaratiladi shu hududdagi 6 sonli musiqa va san'at maktabida ham ishlar qizg'in maktab binosining eskirgan fasadi yangilangach muassasa mana bunday chiroyli ko'rinishga keldi to'rtinchi sektordagi fidokor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 359 sonli davlat maktabicha ta'lim tashkiloti binosi joriy ta'mir ko'rgan issiqlik tizimidagi muammolar bartaraf etilib deraza romlar yangilangan bo'lsa-da, bolalar maydonchasi talab darajasida emas edi masala hal qilinib bolajonlar uchun maxsus zamonaviy maydoncha bunyod etilyapti obod mahalla dasturi bilan ikkinchi sektordagi charx kamolon mahallasining ham butkul ta'mir talab ko'chalari ravon yo'llarga aylantirilmoqda ayni paytda mahallaning zavqi ko'chasidagi bir butun o'ndan to'qqiz ming kvadrat metr qismi asfaltlanmoqda navbatdagi manzilimiz katta qozirobod mahallasi kichik xalqa yo'lida joylashgan mana bu ko'p qavatli uchta uyning fasadi ham atrofi ham oldin ko'p abgor edi bu yil mahallani obodonlashtirish uchun yetarlicha mablag' ajratilgach uylarning fasadi yangilandi yo'laklar betonlandi ichki yo'llarning uch butun o'nda ikki ming kadrat metr qismi asfaltlandi bolalar maydonchasi workoutlar bunyod etildi bu kabi bunyodkorlik ishlarini birinchi sektorda joylashgan sharq tonga mahallasidagi sakson to'rtinchi sakson beshinchi uylar atrofida ham kuzatish mumkin uylarning oldi asfaltlanib bolajonlar uchun maydoncha workoutlar barpo qilingan kirish yo'laklari beton qilinib obodonlashtirilgan mahallalarni obodonlashtirish borasidagi amaliy ishlar natijalari sharq mahallasida ham ko'zga ko'rinib qolgan ko'p qavatli uylar oldidagi so'lim sayilgoh odamning bahri dilini ochadi bunday maskanlar nafaqat bolalarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish balki salomatligini mustahkamlash lar ularni jismonan chiniqtirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda maydonchada o'nga yaqin o'yin qurilmasi ochiq suv havzasi bunyod qilinib shinam o'rindiqlar o'rnatilgan guliston mahallasiga esa yangi asfaltlangan yo'llar orqali kirib bordik belgilangan rejaga ko'ra hududdagi besh ming kvadrat metr yo'l asfalt qilinadi va hozirgacha to'rt ming kvadrat metrda ishlar yakunlanibdi bunday ravon yo'llar bilan piyodalar va avtomobillar harakatlanishiga katta qulaylik yaratilmoqda bekto'pi mahallasida ham yo'llar asfalt qilinayotgani haqida o'tgan galgi lavhamizda ham aytgan edik ayni paytda mahalladagi uylar atroflari obodonlashtirilmoqda ikkinchi sektordagi novza mahallasida esa eskirib ketgan yo'laklar ta'mirlanib yangi hududdagi uylar oldida piyodalar harakatlanishi va velosipedda sayr qilish uchun yo'laklar qurilmoqda 4 sektorga o'tamiz botirma mahallasi katta qurilish maydoniga aylangan ko'p qavatli 4 ta uy oldida 3 ta ekskavator 4 ta kran 4 ta yuk mashinasi va 200 yuz nafardan ziyod ishchilar hududni obodonlashtirish bilan band bu yerda bolalar maydonchasi workoutlar quriladi hozirgacha 1200 kvadrat metr ichki yo'laklar barpo qilinadi va bu raqam tez orada 2 barobarga oshiriladi shu bilan birga 200 kvadrat metr maydon avtoturargoh bunyod etiladi irrigatsiya tarmoqlari ham yangilanib qor yomg'ir suvlari chiqib ketishi uchun sharoit yaratilmoqda uylarning fasadi bo'yalyapti aholi uchun noqulaylik keltirib chiqarayotgan sim to'siqlar olib tashlanayotir bunday bunyodkorlik ishlarini chilonzorning boshqa mahallalarida ham kuzatish mumkin